Ko'kka parvoz qilgan qush misol. Siz doimo baxtga intilib yashang. Baxtdan bir qasr qurib, unda muhabbatga ko'milib yashang. Olamni bezovchi oppoq qor misol. Orzularingiz ham ro'yobga chiqsin. Hayotingiz esa asaldek shirin, tongdek munavvar va nurafshon kechsin. Tark etmasin sizni shodlik va quvonch. Hayotingiz doimo nurlarga to'lsin. Hamroh bo'lsin sizga mehr va ishonch. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Erkalab shamol soching taraydi. Yana bir yoshing kulib qaraydi. Gulgun yoshliging gullarga to'lsin. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Hayoting yulduzi porlab tursin. Shirin lahzalarga chorlab tursin. Qalbing limmolim quvonchga to'lsin. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Yolg'iz tilagim senga azizim. Yod bo'lsin senga qayg'u alam. Uylaring bugun do'stlarga to'lsin. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Hecham bu yurakda bo'lmasin tugun, doimo umringiz ziyoda bo'lsin. Yaqinlar baxtiga bo'ling siz omon, ma'noli, mazmunli o'tsin bu umr. Insonga so'zingiz bo'lsin bir darmon, doim baxtli yashang tilagim shudir. Qabul qiling faqat so'zim samimiy, sizning sog'lig'ingiz